kimyoviy muvozanat 52 test 2 molekula AB2 moddasi 1 molekula b 2 moddasi bilan o'zaro ta'sirlashib muvozanatda turgan sistemani hosil qiladi yangi AB3 moddasi hosil bo'ladi moddalarning muvozanat holatdagi konsentratsiyalari mos ravishda to'rt bir ikki demak n a d m yozib olamiz nazariy yonida koeffitsiyentlar moddalarni 2, 1 va 2. demak amaliy bu haqiqatda reaksiyaga kirishgan konsentratsiyalar dastlabki konsentratsiyalar va muvozanatdagi konsentratsiyalar muvozanatdagi konsentratsiyalar berilgan 4, 1, 2. jarayon muvozanatda va Km ni topsak bo'ladi km barobar ikkini kvadrati bo'lingan 4 to'rtni kvadrati ko'paytirilgan 1. ya'ni 4 ab b ikki moddai yonida koeffitsiyent ikki va 2 mana bu AB3 uch moddani yonida koeffitsient ikki o'sha uchun bularni darajalarida kvadrat b 2 moddani yonida koeffitsient 1 bo'lgani uchun 1 birni birinchi darajasini qo'yib qo'ydim ya'ni o'ziga teng endi bu yerdan 2 ikkini kvadrati 4, 4 kvadrat o'n olti to'rt taqsim o'n bu 1 taqsim to'rt degan km 1 taqsim ga teng ekan km 1 taqsim ga teng ekan endi b modda qo'shilib sistemaga b modda qo'shilgandan keyin sistemada muvozanat buziladi va ushbu konsentratsiyalar dastlabkiga o'tadi endi 4 b moddani konsentratsiyasi noma'lum va 2. endi b modda qo'shilgandan keyin sistema o'ngga qarab siljiydi b moddani kamaytirishga qarab siljiydi va qanchadir b modda reaksiyaga kirishadi AB2 ikki esa 2 barobar ko'p reaksiya kirishadi chunki bir moliga ikki mol tasir ta'sirlashyapti e y moliga ikki y bo'ladi hosil bo'ladigan moddadan esa ikki y hosil bo'ladi proporsiya qilib topish mumkin bir moldan ikki bo'lsa igrkidan ikki y endi ikki plyus ikki ygrik bo'ladi muvozanatdagi to'rt minus ikki ygrik bo'ladi chunki bu hosil bo'layotgan modda bu reaksiyaga kirishayotgan modda a b ikki a b uch bo'lsa bu hosil bo'layotgan modda bunga ayirish kerak bunga qo'shish kerak bu yerda esa x minus igrik qoladi bizga aytyaptiki a AB2 va AB3 larning yangi muvozanatdagi konsentratsiyalari o'zaro teng bo'ldi ya'ni 4 2y teng bo'ldi-ki, 2 y teng bo'ldiki 2 2 y ygrikga bu tenglamadan kelib chiqadiki 2 barobar 4y iikka igri barobar nol beshga ya'ni reaksiya kirishgan konsentratsiya 0.5 ga teng va AB 2 modda uchun 1 ga teng AB 3 modda uchun 2y 1 ga teng demak 2 ga 1 ni qo'shadigan bo'lsam 2 plyus ikki yk bu ga teng bo'ladi konsentratsiya 3 ga teng bo'ladi va 4 dan 1 ni ayiradigan bo'lsam bu ham 3 ga teng ya'ni muvozanatdagi konsentratsiyalar tenglashadi haqiqatda tenglashdi endi bu yerda KM dan foydalanib km 1 taqsim to'rtligidan foydalanib mana bu x minus igk qiymatini ham topib olishimiz mumkin demak km teng bir taqsim to'rt uchni kvadrati bo'lingan 3 uchni kvadrati ko'paytirilgan x minus 3 uchni kvadratlari qisqarib ketadi 1 qoladi tepada demak 1 taqsim ik minus igr teng bir taqsim to'rtga demak x minus igk barobar to'rtga ya'ni muvozanatdagi konsentratsiya mana bu 4 ga teng degani endi bu 4 ga teng bo'lishi uchun y 0.5 ga teng bo'lganini hisobga olib xsni o'zi 4.5 yarim bo'lishi kerak bundan 0.5 ni ayirsam demak 4 qoladi x y 4 ga teng bo'ladi o'shanda demak bu 4.5 bo'lishi uchun dastlabki konsentratsiyasi bor edi buni demak dastlabki konsentratsiyasi 1 edi bunga yana 3.5 qo'shilishi kerak keyin 0.5 reaksiyaga kirishib 4.5 bo'ladi nol besh reaksiyaakirsh to'rt bo'lib qoladi ya'ni yana uch yarim qo'shilgan bo'lish kerak bizga hozir bu qo'shilganini so'ramayapti shunchaki b 2 moddani muvozanati bilan a b ni muvozanatini yig'indisini so'rayapti b 2 modda muvozanati 4 bor a b uch modda muvozanati 3 bor ikkalasini qo'shsam 7 chiqadi demak d variant javobimiz 7.